Probatsiya hisobidagi shaxslar o'rtasida qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish, ularning jamiyatga moslashishiga ko'mak berish maqsadida profilaktik tadbirlar va sayyor sud majlislari davom etmoqda. Navbatdagi lavhamiz Andijon tumanidan tayyorlangan. Hayotni yangi sahifadan boshlaymiz. Jinoyat ishlari bo'yicha sudlar hamda probatsiya xizmati sobiq mahkumlarni odatiy hayot tarziga qaytarmoqda. Ozodlikka chiqarilgan shaxslar ko'pincha turli muammolarga duch kelishadi. Jamiyatga qo'shila olmaslik, ishsizlik, boshpanasizlik, boshqa-boshqalar. Panjara ortini ko'rib kelgan fuqarolarni aksariyat hollarda hech kim qabul qilgisi kelmaydi. Andijon tumanida tashkil etilgan sud majlisi va ochiq muloqotda nazorat ostidagi shaxslarga huquqiy tushunchalar berildi. O'rnatilgan tartib-qoidalarga rioya qilishlari, ularni qiynayotgan muammolarni o'rganish va amaliy yordam ko'rsatishga e'tibor qaratildi. Yoshlar uchun qonunga itoatkorlik, xulq-atvorni, insonga, mehnatga va ijtimoiy turmush qoidalari hamda an'analarga hurmat munosabatini shakllantirishga qaratilgan suhbat yozildi. Davra suhbati davomida bir qator qonunlar mazmun mohiyati, kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar haqida jamoatchilikka tushunchalar berildi. Tadbirdan so'ng nazoratda turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Aytish kerak, mana shunday ochiq muloqotlar targ'ibot tadbirlarining o'tkazilishi huquqbuzarliklarni oldini olishda, jinoyatni jilovlashda muhim ahamiyat kasb etadi.